2025-yil 24-iyun Black Splendor olxo'rlarimiz terishlari davom etyapti. Mana ko'rsa bo'ladi. Mana bu yoqda упаковка lar qilishyapti. Hosilni ko'rish mumkin. Tim qora changi bilan kalibr o'ta yuqori. Salqinda saqlaymiz. Mana ikki donasini olib hozir ko'rsatib beraman. Kalibr mana shunaqa bo'ladi. Shu tartibda saqlayapmiz. Mana akam ko'rsatib beradilar. Nima deysiz? Yaxshi udardinglar, to'rtta ko'ryapsiz. Ha, to'rttalik. Yagona. Yagona O'zbekistonda. Vodiyda вообще yagona. Xorazmdagi ham uxladi bu yer. Mana ular qarang. Asal. Mana shundan oldim ikkita. Ha. Qo'yib qo'yasiz. To'g'ri agrotexnika, yaxshi qarov, sifatli hosil. Har qanaqa holatda ham yaxshi meva pul. Har qanaqa yaxshi sifatli, yirik, chiroyli, ta'mi yaxshi meva doim pul. Bittasini olib yeb bermaysizmi aka? Bitta olib yeb bering. Asaldanmi, daydanmi? Zo'ridan yeb beray. Unday qo'yib qo'yasiz. Unday qo'yib qo'yamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh yetkazganingga shukur. Asal вообще. Ichi to'q qizil bo'ladi, suvli, shirin.